Nima qilib qo'ydingiz, o'g'lim? Pardasini yirtib qo'ydim. Uydagilarga nima deyman? Ishdan ham haydaldi. Hamma narsani ilojini topamiz, iloji bor. Uydagilarga ham tushuntiramiz. Ishingizga ham qaytaramiz. Baribir boshimga balo bo'psiz-a. Men ham nima qilay? Atay qilibmanmi? Uyimizga deb qoldim. Nimadan boshlandi o'zi sayoq yurishingiz? Ishxonasiga bordim, dada. Bir ko'rishda yuragim jazz etdi. Hamma gap o'zingizda ekan-u, jippillab olib. Ha, o'g'lim, buni nimasiga yuragingiz jizilladi? Qanday jizillamay bo'ladi? Sening pardalariga, dada. Meni yana ahmoq qilyapsizmi? Asaka Sharg'on senki orqasidagi zarin pardalarni yirtdingiz xolosmi? Shunday qaychida aytdim. Assalomu alaykum, kelinglar, nima xizmat, aka? Iltimos, aka, odamdan yaxshilik qoladi. Shu qizni ishxonangizga вообще yaqinlashtirmang. T'écoutes la plaque, Paris, ça décoiffe.